Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House'ni kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Olmazor tumani, Moyarg'i mahallada joylashgan 3-4 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr, 6 ta xonadan iborat, 3 ta uyvinli podvol, 1-chi va 2-chi qavat. Bu ko'rib turgan joylar darvozaxona va o'ng tarafda letnik kuxnaga mo'ljallangan joy bor. Bu joyda zelenoy zonaga ajratilgan joy va navesi tegida tapchan uchun mo'ljallangan joy. Bu ichiga kirib kelganimiz chap tarafda oshxona, to'g'rida zal, o'ng tarafda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzil joylashgan. Oshxonaning ko'rinishi va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Kim yaşamagan bu uyda yangi holatda 2018-yil bitgan. Uy egalari o'zi uchun yashil mustahkam qilib qurishgan. Bu joyda mana mehmonlarning yotoqxonasining ichida joylashgan sanuzil. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Va katta zal joylashgan. Zal razmeri uzunasiga 12,5 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Patologik balandligi 3 metr 30 santimetr. Demek birinchi qavatda oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, umumiy yuvinish xonasi va zal bo'ldi. Endi uyni ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Uyning ikkinchi qavatida 3 ta xona joylashgan. Mana to'g'rida sanuzil, bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu joyda yana bitta katta xona bor. Bu xonani xonadon egalari ikkinchi qavatdagi zal qilib foydalanish uchun planirovka qilishgan. Va oldida yana bitta xona bor. Spalniya komnata. Va shu xona ichida joylashgan yuvinish xonasi. İkinci qavat uchun umumiy sanuzil. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Va bolalar uchun ajratilgan ikkinchi spalniya komnata. Farzandlar o'g'il qiz bo'ladigan bo'lsa, alohida xonasi bor. Va bu joydan balkonga chiqsa bo'ladigan joyi bor. Endi uyning podvol qismiga o'tamiz.
VT butunlay podval qilingan. Podvalga tushishimiz bilan chap tarafda 12.5 5.5 razmerida kattagina bitta xona trenajyor uchun mo'ljallangan. Va shu joyda eshik qoldirilgan. Bu imorat qo'shni devordan 2 metr tashab ko'tarilgan. Va mana orqa hovliga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Uyi podol qismidan. Bu joyda katelni joylashgan. Dukontorni katel va boiler. Bu joyda xalodnaya komnata. Va garderob uchun mo'ljallangan xona. Demek bu joy Olmazor tumanida joylashgan 3.5 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadrati 350 kvadrat metr. 3 uyumli imorat 2018-yil bitgan. Hech kim yashamagan shu imorat bitgandan keyin. 6 ta xonasi bor. Bu mana imoratning umumiy ko'rinishi. Bu yerga qiziqadiganlar bo'lsa, telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol shu raqamga telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin.